Kafkas frontu da sunurizliklerimle malum olgan daşnaksatın faaliyyazı. Birinci taifa 3613 dəsi atıldı bu kılınlar. Küç işletiş organları xadımlarının özleri hem kata kılınken de. Biz Jalaloddinni fakat kolda kılıç oğul ile uğruşup kün ötü deyip tasım. Bu zaman yıkılası bir düşüde kıyır. Mürekkep zaman. Türkistan'da açarçılık, kahatçılık yok. Assalomu alaykum. Bugun bir tarixiy suratni sizga tanishtirmoqchimiz. Bu suratni kim chizgani noma'lum, ammo surat haqida ma'lumotlar saqlanib qolgan. Bu suratda Shayboniylar sulolasining 5-chi vakili Ubaydullaxon tasvirlangan. Ubaydullaxon Shayboniyxonning jiyani. U 1533-1540 yillarda Buxoro xonligini boshqargan. Bugun bizga ushbu surat bilan bog'liq tarixni va Ubaydullaxon haqidagi ma'lumotlarni manbashunos olim Jamoliddin Abdullayev gapirib beradi. Siz tasvirda ko'rib turgan ushbu surat 1535 yilga doir bo'lib, bu hozirda Nyu-Yorkda saqlanadi, muzeyda. Bu surat ko'p manbalarda, ko'p olimlarda e'tirof etishchi aynan Buxoro xonligining asoschisi bo'lgan Ubaydullaxonning surati deb keltiriladi. Darhaqiqat Ubaydullaxon xuddi mana shunday tasvirlangan manbalarda Ubaydullaxon 1512 yilda Hirotni egallaganda Hirot xalqi uni kutib olishga chiqishadi. O'sha davrda yosh bo'lishiga qaramasdan vatan uchun, yurt uchun kurashganligi sababli xalq uni ancha tanib qolgandi, ya'ni ta'rifini eshitgandi. Ubaydullaxonni Hirotda ko'rgan o'sha Husayn Voiz Koshfiyning o'g'li Hazrat Navoiyning Mahbubul Qulb asarini farsiy tilda tarjima qilgan mashhur allomalardan biri shunday deydi. Nahotki shu Ubaydullaxon bo'lsa, shu mu Ubaydullaxon deb hayrat bilan qaraydi. Chunki xalq uning nomidan, uning jangovar urushlarda qatnashgandan ancha savlatli tashqi ko'rinishi juda baquvvat bir holatda deb o'ylashgan Ubaydullaxon o'rta bo'yli ozg'indan kelgan. Hatto shu yerda bir manbada shunday joyi borki, ko'ylagining yoqasidan deydi suyaklar ko'rinib turardi. Ya'ni shu darajada ozg'in, darvish sifat bo'lgan. Kiygan kiyimi ham podshohlarga xos. O'sha bizga ma'lumki, podshohlar iloji boricha oltindan yaltir yulturlarga e'tibor berib, zar choponlar kiyib yurishgan. Ubaydullaxon bu narsani tabiatan yoqtirmagan ekan. Ya'ni o'sha Hirotni egallaganda ham oddiy darveshona kiyimda bo'lgan. Xalqni oldiga chiqib, vatan ozodligi uchun, yurt uchun kurash haqida ozroq nutq qilgan Ubaydullaxon. Shundan xulosa chiqarish mumkinki, darhaqiqat ushbu suratdagi portret, ushbu surat Ubaydullaxonga taalluqli bo'lishi kerak. Muallifi hozirgacha noma'lum. Kelajakda bu haqda ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin. Shu o'rinda bir surat tarixidan aytib o'tish mumkinki, Ubaydullaxon kim bo'lgan o'zi aslida. Biz buyuk ajdodlarimiz bilan nechog'lik faxrlansak arziydi. Chunki Ubaydullaxonni biz uzoq yillar davomida o'sha sobiq shuro davridan saroy shoirlari, saroy vakillari, shoh, sulton sifatida adabiyotdan, tarixiy manbalardan tushirib qoldirilgan. Ya'ni bizda xalqimizga iloji boricha Shayboniylar va umuman Ubaydullaxon haqida deyarli juda kam ma'lumotlar berilgan. Berilgan manbalarda ham, masalan, 16-17 asr o'zbek adabiyoti degan kitobda ham Ubaydullaxon iloji boricha tanqid ostiga olingan. Lekin tanganing ikki tomoni bor deganlaridek, asli haqiqat qanday edi? Ubaydullaxon 1487 yilda Xorazm yaqinidagi Yamani tirsak mavzisida dunyoga keladi. U kimning o'g'li? Mahmud Sultonning o'g'li edi. Mahmud Sulton esa Muhammad Shayboniyxonning ukasi bo'lgan. U Mahmud Sulton bilan Muhammad Shayboniyxon Budoq Sultonning o'g'li edi. Bular Dashti Qipchoqdagi Abul Xayrxonning avlodlari. Ubaydullaxon 1487 yil dunyoga kelganda otasi o'sha vaqtdagi Naqshbandiya ta'limotining, tasavvufning, Naqshbandiya yo'nalishining yirik pirlaridan, ustozlardan biri Xo'ja Ahror Valiga muhabbati kuchli, ixlosi baland bo'ladi. Shu sababli chopar yuboradiki, o'g'limga bir ism tanlab bering deb. Xo'ja Ahror bundan juda xursand bo'ladilar va yaxshi niyat bilan haqqiga duo qilib,
ism qo'yadi va ismini o'zimning ismimni atab qo'ydim deydi. Ya'ni Xo'ja Ahror Valini asl ismlari Xo'ja Ubaydulloh Ahror bo'ladi. O'zlarining ismlarini qo'yganlardan keyin tarixi Mirza Haydar ham Mahmud ibn Vali ham o'zlarining kitoblarida keltiradiki, Xo'ja Ahror Valining o'z ismlarini qo'yishlarining barokatidan Xudo deydi Ubaydulloh xonga zafar qilichini berdi deydi. Ham ilmda ham saltanatda u zafar quchdi deydi. Dar haqiqat yosh bo'lishiga qaramasdan Ubaydulloh xon amakisi Shayboniy xonning yonida doimiy janglarda qatnashgan. Ubaydulloh xonni bizgacha kulliyoti yetib kelgan. U kulliyot Abrayxon Beruniy nomidagi shaxsshunoslik instituti qo'lyozmalar fondida 8931 raqam ostida saqlanadi. Bu kulliyotda Ubaydulloh xonning g'azallari, farsiy va turkiydagi g'azallar, ruboiylar, fard va tuyuqlar barcha asarlari to'plangan. Shuningdek, Turkiyada Nur Usmoniy kutubxonasida ham Ubaydulloh xonning devoni saqlanadi. Topkapida ham asarlardan parchalar berilgan. Britaniya muzeyida ham Ubaydulloh xonning devon bir nusxasi saqlanadi. Bu eng qadimgi nusxa hisoblanadi. Ubaydulloh xon tiriklik davrida ko'chirilgan. O'zbekistonda saqlanadigan kulliyot esa Mir Husayn al-Husayniy degan kotib tomonidan 1587-yilda ko'chirilgan, ya'ni Ubaydulloh xon vafotidan 47 yil o'tib. Ubaydulloh xon haqida juda ko'p manbalar bizgacha yetib kelmagan. Uning hayoti va ijodi haqida haligacha yangi ma'lumotlar yig'ilyapti. Mana yaqinda masalan Ubaydulloh xonning Aqvali Ubaydi nomli kitobi Hindistonda Rampur kutubxonasidan topildi. Bunday manbalar, ma'lumotlar olimlarimiz izlanish natijasida sekinlik bilan topib borilyapti. Umid qilamizki, kelajak avlod Ubaydini o'sha Navoiylar, Boburlar qatorasida o'rganishga harakat qiladi va Ubaydulloh xonday uch tilda ijod qiluvchi Zulusanayn shoir bo'lgan va Qur'onni turkiyda tafsir qilgan o'z zamonasining nafaqat Boburga o'xshab shoh, balki ham shoir bo'lgan allomai zamon bo'lgan bir insonni bizga qoldirgan bebaho merosini o'rganishadi. Qadrli teletomoshabinlar, agarda sizning uyingizda ham mana shunday noyob tarixiy suratlar, rasmlar bo'lsa, bizga murojaat qiling va albatta suratni tarixini yozib, ushbu Telegram kanalimizga jo'natib yuboring. Yil yakunida esa eng yaxshi surat tanlovida sizlarni taqdirlash niyatimiz bor. Ko'rsatuvlarimizni kuzatib boring. Kavkaz frontida fundraizliklari bilan ma'lum bo'lgan tashnaqsatim faoliyati. Birinchi toifa 3613 tasi qotildi, qilinadi. Kuch ishlatish organlari xodimlarining o'zlari ham xato qilinganda, biz Jaloliddinni faqat qo'lda qilich o'g'il bilan urushib kun o'tdi deb tasavvur. Bu zamonga xulosa berish juda qiyin. Murakkab zamon. Turkistonda ocharchilik, qahatchilik yo'q.